Nomi nima? Oyimga aytsang o'ldiraman, tushundingmi? Qol. Mohir, Ha. Kiyimlarimni tez yuvib qo'y, man ishim bor, ketishim kerak. Aka, Hov. Mana nima edi? Kir mashina qayerda edi? O, ana yerda. Qayerda, ko'rsating, qani? Aka, Ha. mana shuni siz qanaqa qilib chekasiz? Agarchi pul kerak bo'layotgan bo'lsa, aytib beraman. Oshxonalarni ham yig'ishtirib qo'ydim. Faqat oyimga aytmasang bo'ldi. I, Nima qidiryapsan? Pullardan qidiryapman, topolmayapman. Siz ekanu, aka? Ne har doim mana shu pollatdan kiyaverasiz? Hazillashyapsan, a? Mohir? Yo'q, hazillashmayman. Yeching pollatdan. Baxt ko'rgin. Baxt ko'rgin mana. Ha, ko'rdim. Zo'r. Kim bilan gaplashyapsan, e? O'rtog'im bilan. Berchi telefonni. Assalomu alaykum, Mohiy man bilan gaplashyotgandi. Kamroq gaplash, tushundingmi? Qayerga ketyapsan? Musor tashlagan, aka. Bor, kiyimingni almashtirib kel. Nimaga, yaxshi kiyimim? Bor, kiyimingni almashtir deyapman senga. Tirnoq qo'yib olganmisan? Ha? Anaqa Mana bunga nechi, mana bunga? Oddiy nakleyka, aka. Ha, oddiy nakleyka. Ha, olib To'g'ri yo'qol. hozir. O'chir. Hozir. Sochingni kalga olamasan, bitliqini. Sur. Qayerga ketyapsan, e? Magazinga ketyapman. Bor, kiyimlaringni almashtirgin-da, men makiyajlaringni o'chirib, keyin chiqasan magazinga. Bo'l. Normalniy turibdi-ku, aka. Bo'lay, asabimga tegmagin. Mohirbek, Mohir. Qanaqa Mohirbek? Uka, boshni og'ritmagin. Konditsioner yoqqin tezroq. Aka, oldingizda turibdi-ku konditsioner. Odam вообще isib ketdi. Bo'l, kam bo'la qol. Mohir, Nima yana, aka? mana носки yuvib qo'ygan. Bo'l, tezlash. Носки larni yuvib qo'y tez. Aka, shuni to'g'ri bersangiz bo'ladi-ku, otmasdan. Mohir, Mohir. Ha, aka. Mana bu yerdagi yerlarni chopib, sekin mana bu archalarga qarab qo'ygin, suv to'kib. Mohir, Nima? Bor, paynetga chiqib kelgan, Wi-Fi o'chib qopti. Aka, issiqligini qarang, ustimdan kulyapsizmi? Asabimga tegma, bor tez dedim. Shu bola tez-tez uylanmadi, qutulmadim. Voy, aka, hali ham uxlayapsizmi? Nechi bo'ldi soat? 11 bo'ldi. Sen o'ylab gapiryapsanmi? Men senga voqea turg'iz degandim-ku. कोई तो वजह जो जीने का मजा यूं आने लगा। Aka, necha ochmasdan ketyapsiz? Jinnimisan, voqea uyg'otmading, ishga kech qolib ketyapman. To'xtang. Ha? Bugun yakshanba-ku. Mohiybek, uka, o'lding. Qoch. Oy. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Tanishing bor, o'rtog'im bormi? Assalomu alaykum. Voy, assalam jonim singlim, olib kirmaysanmi dugoningni, Mohi? Ohi, ужин ga bu narsa заказ qilaylik. Anaqa akam ovqat qilgin duvdiradi. Hozir заказ qilsak gap eshitaman. Nima заказ qilib bering? Voy. Pitsa ismi? Bo'l, заказ qilib hozir. Zerikib ketdim. Muzika eshitaylik. Jinnimisan, akam uxlayaptilar. Hozir uyg'onsalar gap eshitamiz. Yo, bemalol, bemalol. Aka, Eshitib, maza qilib dam olib o'tiraveringlar, bolam. Men ketdimmi? O'rtoq, birpasingni o'tirsang bo'lardi-da. Kech qolib ketaman deya urishadilar. Xohlasang kuzatib qo'yaman. Yo'q, Punyat akam kuzatib qo'yadilar. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim.